Assalomu alaykum, hurmatli do'stlar. Biz Qo'qon стенка kiyim bozoridamiz. Обзор lar boshlanganmiz. Bugun kungi payshanba. Payshanba kuni bo'ladi. Bu bozor bomdodda boshlanib, soat kechki payt обед dan keyin 15:00 lar atrofida tugaydi. Xo'p, mana shu fatalardan boshlaymiz. Birinchi bo'lib. Bunisi qanaqa ekan? 65 000. Bular 65 ming so'm ekan. Mana birinchisi, ko'ringlar. Yo, размер i qanaqa? 8-9 yosh. 8-9 yosh ekan размер. Xo'p. Bir boshdan tanishtiraveramizda. Bunisi-chi? Bunisi 60 000. Mana shunisi 60 ming so'm. Bunisi-chi? Bunisi 55 000. Bunisi 55 ming so'm. Bunisi 45 ming so'm. 4 yoshdan 9 yoshgacha. 4 yoshdan 9 yoshgacha mana shu ko'rayotganlaring. Orqalarida ham bor mana. Bunlarga ko'ylak 70 000 o'sha. Mana shunisi? Mana shunisi mana 70 ming so'm. Faqat пачка ga. Mana faqat пачка ga ko'ring. Do'stlar, telefon nomerlari har bitta sotuvchini olyapsiz, telefon nomerlarigacha olib beramiz. Telefon qilib haqiqatda shu narx rostmi, boshqamidi bemalol so'raverasizlar. 12 viloyatga доставка xizmatimiz bor. Kiyim yig'ib chiqarib yuboramiz, bilasizlar o'zlaring. Pastda telefon nomerlarimiz chiqadi. Telefon qilib bemalol nima qilaverasizlar. Kommentariyaga ham закрепить qilib qo'yamiz. Telegram kanalimiz shu. Telefon nomeringizni ayting hali. 91 736. 91 736 19 77. 19 77. Shu opamizga telefon qilib bemalol bog'lanaverasizlar. Xo'p, mana kattalar kiyimlar, yengilroq bahorgi kiyimlar mana ko'ringlar. Bular qanaqa размер aka? 50-52 ular. 50 52 размер da bo'lar ekan. Puli bir xilmi bular hammasini? Yo'q, bir xil ham bular. Nechi puldan? Bunisi 13 000. Bunisi 13 ming so'm. Bular 12,5 ming so'mdan a? Mana ko'ringlar. 12,5 ming so'mdan mana. Telefon nomerlari olib beriladi. Faqat пачка ga albatta. Faqat пачка ga. Пачка da mana shunaqa bo'ladi. Necha telefon nomeringiz? 91lik 91lik 140 140 0551. 0551. Shu akamizga telefon qilib bemalol bog'lanaverasizlar, sotib olaverasizlar. Xo'p, nechi puldan bular? Hammasi 20 mingdan. Hammasi 20 ming so'mdan, tepa past mana. Mo'lar ham 20 ming so'mmi ishqilib? 20 ming so'mdan mana ko'ringlar do'stlar. Bu пачка ga. Пачка ga endi bu aytayotgan narxlarimiz 20 ming so'mdan. Necha telefon nomerlaring aka? Mana shu kiyimlar bo'yicha. Hozir. Hozir telefon nomeri aytamiz. 90lik 855 08 80. Mana shu nomerga telefon qilib bemalol sotib olaverasizlar. Mana ayollar uchun xalatlarni olyapmiz mana. Bular qanchadan ekan bular? 80 000. Bunisi mana 80 ming so'm. Keyingilarichi? Buni ham 80, bunisi 60 000. Bunisi 80 ming, 75 bunisi ming. 60 ming, 75 ming ashunaqalar. Mana Xalat lozim. Xalat lozimlar mana ko'ringlar. Mana Mana Quyosh uzun nuri. xalatimiz 110 000, yonidagi 90 000. Bunisi uzun xalatimiz 110 ming so'm. Bunisi qancha edi? 90 000. 90 ming so'mdan ekan mana bunisi. 50dan 60gacha. Размер i 50 dan 60 gacha bo'ladi do'stlar. Ha, ko'ringlar, qiziqqanlar bemalol telefon qilib aloqaga chiqaverasizlar. Telefon nomer berasizmi? Nechi? 91lik 204 204 30 64. 30 64. Shu nomerga telefon qilib bemalol sotib olaverasizlar. Mana shu kiyimlarimiz 18 ming so'mdan ekan, оптом ko'ringlar. Пачка ga. Tepa past. Размер ichi? Standart размер bo'lar ekan do'stlar. Chaqaloqlarga. Xo'p. Bunimizchi? 50 48 50 размер, пачка ga 40 ming deyapti. 48 50 размер. Ikkitalik bo'lar ekan. Пачка da mana shunaqa. Bunimizchi aka? Bular подростковый chalar ham ikkitalik размер 25 ming 30 ming. 25 ming 30 ming so'm. Tepa past ekan a? Tepa past расцветка lari bor. Расцветка lari bor mana. Bunimiz ham bir xilmi? Shunaqa расцветка si xolos. Aha. Расцветка lari bor. Necha telefon nomeringiz? Ha, egalari, ha, to'g'ri. Egalari yo'q ekan do'stlar.